Короче, men oxiri yo'lini topdim. Anavi bor edi-yu. Hani kechqurunda qo'shig'ida mana shu matnini ham, kim aytganini ham bilmay, do'stim deb turib bitta ikkita notalarini aytib, mana shuni topib ber deydi-yu. Xuddi ana shu joyiga mana zo'rini topdim. Sinab ko'ramiz mana sizlar bilan. Bot mana ko'rib olinglar. Eshit bot. Чисто sinab ko'ramiz hozir. Qaysi qo'shiqda haligi aytaman. Umrimda birinchi bor o'ylashga majbur qilgan. Men o'zi bilasizlar, Tohir Sodiqov bilan birga bir aytaman ancha-muncha qo'shiqlarini. Qani, o'zbekcha bitta topib qo'yingchi. Mana, topdi. Haligini aytadi. Yegan oshing zaharmidi? Topgan. Mana shu yerdan topdi. Ozodbek Nazarbekni ham o'ta katta havas qilaman o'zi. Birga bir deb o'ylayman men ovozim. Ko'rdinglarmi? Ссылка ham tashlab, video ham tashlab, любой ni topadi. Desanglar ham topadi.